شماستان بچن شکر کندوز اچون شام اچون شکر بر کن کتر جان اچون شکر تنگرم کچر گناهلرم بار یشنر مدم میخرین بولمسا سر تاب مستم سیخرین بولمسا قول ارمدم مخرین بولمسا پریلردن آگاهلرم بار تنگرم کچر گناهلرم بار Aytting suvdek poyimda oqqin, olov bo'lib suvlarni yoqqin. Ruhim, ko'nglim, ko'zimga boqqin. Sendan har dam ogohlarim bor. Tangrim, kechir gunohlarim bor. Najot bormi, ismingni aytmasam, sendan kelib senga qaytmasam. Qasam, qasam o'zingga qasam, senga aytar dil ohlarim bor. Tangrim, kechir gunohlarim bor. Menim katta bo'lsam nima bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatulloh aka, bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Sahovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan, mana shu o'g'lim Izzatilloh 2014-yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014-yil tug'ilib, 2018-yildan birin aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlashi uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarning ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Sahovat pesha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.